Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Obzor kanali. Xorazm viloyati Hazorasp tumanidagi Optim Gurunch bozoriga keldik, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sana aytadigan bo'lsak, 17 fevral, haftaning ikkinchi kuni. Bu Optim Gurunch bozor bir haftada ikki marta bo'ladi, ya'ni 6 iyun va 2 iyunlar bo'lib o'tadi. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizga chiqib borayotgan yangiliklardan boxabar bo'lib turasizlar. Mehnatimiz qadrlab, videoga birdan layk bosib, videolarga bemalol ko'raverasizlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Bu ertalabdan keldik. Yine bu yerda yana yuklanib ortilib turibdi mashinalar. Yana o'zi savdo boshlanibdi yerdan. Boshlab berdik videoni Jamshid, hurmatli yurtdoshlar. Yana Jamshid ham savdo aytibdi. Xoltani tikib boshlabdilar yana. Layk bosish yoddan chiqmasin, hurmatli yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nesiz bormi? Yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Kayfiyatli yaxshimi? Zo'r, ajoyib. O'zingizda nechik? Yomon emas, Allohga shukr. Ertalabdan boshlabsiz yana Xudo savdolarni. xohlasa bo'ldi kuni. Alanga. Necha berdingiz shuni? Buna 11 arg'i ishchilarni hammasini neda ish bo'lsa 11 berdim jo'ra. 11 dan quyuqsi yo'qmi? Yo'q, hammasi ish. Hammasi ishchimi? Hammasi ish ekan, 11 dan ketibdi yana. 11 ming so'mdan. Narxlar nechik ming? Narxlar Ertalabdan arzonlangan ham bor edi, 8200 so'm berdim. Ha, 8200 dan. Ha. Eng arzoni 8200, 9, 10, 10 yarim. Eng потолок 11 ming so'm. 11 mingdan. Молодец. Xudo xohlasa. Hammasi bir odam oldi. Hammasini bir odam oldi. Hammasi. Молодец. Muhammad oldi. Savdolaringizni bersin. Ha. Savdolaringizni bersin. Meydan yana savdo yetib turibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana savdosi bo'lib turibmi? Necha so'm? 7,5. 7,5 dan so'rab turibmi? Yo'q, hey, Ha, aytib turibdi. Guliston. 7,5 aytib turibdi, 7000 dan so'rab turibdi. Yaxshi. Bu sotildimi bu? 7,5, o. Berildimi? O. Bundan 20, bundan 3 7,5 dan ketibdi bu yana. 7,5 ming so'mdan. O'ylanmang, Sarabrich. Sarabrich. Hani uni bir şey so'rab turibdi, boshqa uni u boqada yo'q. Necha so'rab turibdi bu? Barsa 6,5 ming so'm. 6,5 dan. Savdolarimizni bersin. Midam ketibdi yana, hurmatli yurtdoshlar. Bellardan ketib turibdi yana. Bu narxlar ertalabdan boshlanibdi, hurmatli yurtdoshlar, ertalabdan. Bu yerdan ham yana lozillarni bilib o'tamiz. Lozillar necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 12 ming so'm. 12 ming so'm ekan lozillar. Savdosi ochildimi usta? Savdosi ochilmabdi hali. Savdolarimiz bersin. Bu yerda ham savdo ketib turibdi. Bu yandan ketib turibdi ekan savdo, bu yandan ketib turibdi. Lozillar sotildimi aka? Mana xudo xohlasa sotildi shu 10 ming so'm berdik. 10 ming so'mdan berildi. 10 ming so'mdan. Mana lazerimiz bor mana bu yoqda. Qilich. Qilich, ha? Turlarning lazeri 11 ming so'm bahosi, 7,5 tonna bor. 7,5 tonna bor ekan. 11 ming so'm bahosi. Beriladimi bu? Kelishtirib beramiz xudo xohlasa. Kelishtirib Nomerlarni qo'yib bersak. Aytinglar nomerlari. 97 dan 203 77 33. Yana. 7,5 tonna tonnasi. 7,5 tonna bor ekan. Telefonlashaverasizlar. Kelishtirib beramiz telefon qilib. Kelishimdan ekan. Bu necha kunligi bu? Bu yerda pisharmi bu? Erta pishar bu. Bu yerda pishar ekan bu. Bu 150 kunligi bor. Havo. Qilich bu. Qilich 150 kunligi. Yaxshi, savdolaringizni bersin, telefonlashib olaverasizlar. Qaysi, qaysi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, farmonlar. Aylangan necha so'm ekan? 9'da tukmon bunaqa. 9000 so'm aytilib turibdi. Ha. Savdosi necha bo'ldimi ha? Ochildimi hali? Savdosi. 83 da turibdi. 8300 so'rab ekan. Молодец. Savdolarimizni bersin. Rahmat. Sog' bo'ling. Nukus bormi ekan bu yerda? Assalomu alaykum. Necha so'm ekan Nukus? Yo'q, bor. Ha, bu alanga ekan bu. Alanga. Bu necha so'm bu? 10 500 bo'lsa chiqadi. 10 500 bo'lsa berilaman. Hali savdosi ochilmadi, ha? Yo'q, 10 000 so'radi. 10 000 so'rab turibdi ekan. Nukus necha so'm? Nukus 6,5da turibdi, 6300 bo'lsa beriladi. 6,5 aytilib turibdi, 6300 bo'lsa beriladi ekan. Nomer qoldirasizmi ya? 97'lik Ha. 090 62 72 cheklanmagan miqdorda. Cheklanmagan miqdorda bor ekan. Yani telefonlashib xarid qilib olaverasizlar. Ko'p odam nomerlarni so'rab yurgan. Bu kimdan ekan bu bir? Assalomu alaykum. Guliston necha so'm? 7000 so'm. 7000 so'm ekan. Savdosi necha bo'ldi? 7000 oldi. 7000 berildimi? Berilibdi yana. Молодец. Assalomu alaykum, yaxshimi, formanglar? Sog'liq yaxshimi? Elangan necha so'm ekan bu? 9000 so'm variant. Savdosi necha bo'ldi mana? Savdo 8 sotibdilar. 8,5 so'rab turibdi ekan. Bularni 10. Bu 10 000 so'mlik varianti. Savdosi necha bo'ldi mana? 9 10. 9 so'rab turibdi ekan. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm ekan bu? Necha so'm bu? 6,5. Nukusmi bu, Gulistonmi? O'q ekan, shuning uchun bilish qiyinroq. Necha so'rab turibdi? So'ralmadi hali. Hali so'ralmadi. Ha, hammasi Nukusmi? Ha, shu uchdan Nukus. Bular alanga. Bu necha so'mlik bu? Bu oltidan bu. Oltidan. Hali berilmadimi? Yo'q. Ular alanga ekan, ha? Ha, bu 9000 so'm. 9000 so'm alanga. Savdosi necha oldi bular? Savdo so'ralmadi hali. Hali ochilmabdi, so'ralmabdi. Savdolaringizni bersin. Bu tushib turgan yerimiz, hurmatli yurtdoshlar, Xonqonlik yurtdoshlarimiz. Yani. Qashqadaryo ancha so'm bo'lib turibdi yo'l kira? Ha? 400 ga chiqdimi? 400 so'm bo'libdi. Qimmatlabdi-ku. Ya, 400 so'm Qashqadaryo. Terazi bor ekan, ha. Savdolaringizni bersin. Indoneziya bor ekan bu yerda. Indoneziya kimdan ekan bu? Dehqonniki 9000 deb turibdi. 9000 so'm aytilib turibdi ekan. Dehqonniki. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Formalar. Sog'lar yaxshimi? Ishchilar. Вещи elangalar. 11 300. 11 300 so'm. Aytilib turibmi yo berildimi? Aytildi. Aytilib turibdi. Savdosi necha bo'ldi buni? Savdosi 10 800 so'raldi. 10 800 dan so'ralib turibdi ekan. Hali savdosi ochilmabdi shunda. 800 bo'lsa beriladi Tekis ikkita. 11. 11 dan tekis bo'lsa beriladi ekan. Buni izi Hankada Rustam amdan bor, bir var kerak bo'lsa. Ha. Nomer qoldirib olamizmi shunda? Telefon nomeri. Tamam, nomerini? Yo'q, birinchi. Bor, izini nomerini qoldiramiz hozir. Ha. 97lik 400 97lik 457 38 38. Ya, telefon olaverasizlar. Izi 150. Izi bor ekan. Tamamda. Bo'ldi, tamam. Kelishib beradi. Kelishib beriladi ekan. YouTube'da. Xorazm обзор. Обзор. Buncha so'm ekan bu shop? 3000 so'm. O'ynaysan. Orazi bani o'ynaysan sen ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Necha so'm ekan Orazi bunisi? bani ashulani bilasanmi? 10 ming. Savdosi bo'ldimi hali? Yo'q, endi xudo xohlasa. Endi. Yaxshi, savdolarimizni bersin. Bularda savdo ochildimi aka? O'zim biladi. Kimdan ekan bu? Telefonda gaplashib turibdiganlar, yaxshi. Bellardan chiqib turibdi ekan. Rom bu anaga, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormanglar. Sog'lar yaxshimi? Shir. Ish bu narx navolar. Haydi. Voy dema, savdo ochildimi lazerda? Ama 12 200 berdik. 12 200 dan berilibdi yani lazer. Bu ne? Satılmadan. Bu hali sotilmabdi. Başka o yettenmez 26. 26 da getdi ekanmiz. Молодец, savdolaringizni bersin. Sog' olinglar. Bu getdimi ekan bu? Assalomu alaykum. 11dan berdilar. 11 ming so'mdan alanga. 11dan ketibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hozir necha so'm ekan usta? 12 ming. 12 ming so'm lazim. Savdosi bo'ldimi buni? Yo'q, qol. Hali bo'lmabdi savdosi. Savdolaringizni bersin. Necha so'm ekan bular? 12 kiloli 12 ming. Savdosi bo'ldimi buni? Yo'q, ben so'rab turibdi 300 so'rab turibdi. 12 300 mi? 12 300 so'rab turibdi yana. 11 300 so'rab turibdi. Ha, 11 300. 11 300. Молодец, savdolaringizni bersin. Assalomu alaykum. Bunda savdo bo'ldimi aka? Gulistonda. Yo'q. 7da turibdi. 7 aytilib turibdi ekan, savdosi bo'lmabdi. 6 ham so'rab turibdi. 6,5 ming so'mdan so'ralib turibdi ekan. Elakdan o'tgan. Elekdan o'tgan. Savdolaringizni bersin. Sog'lar yaxshimi, hormanglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, hormang. Alanga necha so'm ekan usta? 11,5. 11,5 ming so'm alanga. Savdosi bo'ldimi buni? Assalomu alaykum. Savdosi hali bo'lmabdi. Молодец. Savdolaringizni bersin. Nima? Yaxshi, yaxshi. Bu tarafdan baxtli yurtdoshlarimiz turadigan yerdan tushirib beramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bugungi videomiz sal qisqaroq bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Dehqonlar tarafdan tushirib bugun. Qisqaroq bo'ladi videomiz. Bir ishda kimdan aka? Assalomu alaykum. Necha so'm aka? Ay. 10 ming so'm alanga. Savdosi bo'ldimi buni? 9 so'ralib turibdi ekan, 9 mingga. Qancha so'mlik bu? 2 1 ekan. Ha, savdolarimizni bersin. Chetdi ketdimi? Ketdi. Nava ekan bu? Sechka. Sechkancha. Sechkaga ketibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bormanglar. Sog'lar yaxshimi? Sechkancha so'm o'sha? Kubik ekan bu 3,5 ming so'm. Savdosi bo'ldimi? 3 ming sotibdi. 3 ming so'ralib turibdi. Bulardan necha bo'ldi? Elangalar ketdi. Elangala 8600 berdik. 8600, 9000. Yana ochka yo'q bu yerda? Yo'q. Yaxshi joyda turibdi na. Assalomu alaykum. Ha, siz Bizning narxlar o'tgan joyga qochib ketdi. Bu necha so'm bu? O'tkirki bu ya. O'tkiramkimi? Necha so'm bu? Ay Necha so'm aytib sotibdi. turibdi buni? Ay 12 mi? aytib bilan hech kim so'rab turgan odam yo'q. 12 aytib turibmilar. Ha, ko'r aytib turibdi, bu so'ragan yo'q. So'ralmabdi. 5 yil ekan bu, dahshat bu. O'shaning yaqinda bitgan emas bu. Neshi yaxshi joydan shu 9 ming sotibdi, shu yaxshi joydan 9 ming sotibdi. Bular 9 so'ralib turibdi yana. Elektrik kerak. Elekdan o'tgan. O'tkir ha, hormang. Necha so'm bu? Ayting. 12 so'm aytdim bu. So'raldimi hali? Hozircha so'ralmabdi. Yaxshi, savdolarimizni bersin. So'rab beraymi, nodir shu Ey, so'rab bering, so'rang. 11dan beri o'tgan kalom. Yana 11dan so'rab turibdilar. Yana savdolarimizni bersin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Vazirlar necha so'm ekan? 12 deyapmiz. 12 ming so'm. Savdosi bo'ldimi buni? Ha, bo'ldi. Nechada? Savdosi ochildimi? 10,5 so'rayapti, 10,5. 10,5 ming so'mdan. Ha. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Bu ham savdoga ketib turibdi ekan yana. Pulimizni olasiz. Qaysi savdosi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Indoneziyanimi? Indoneziyani so'rayapmiz. Nechada? 9,5 so'rayapmiz, egasi 10 ming deyapti. 9,5 so'rab turibdi ekan. 10 ming aytilishi. 10 ming aytdikmisizlar? Ha, 10 ming. 10 ming. 9,5 so'rab turibdi ekan. Indoneziya. Indoneziya. Aylanmaylik, savdolaringizni bersin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Baba, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Berdingizmi? Sizga pulni beraman, yoqdan pulni olaman. Necha ketdi bu? Bu qo'lda elangan 9. 9000 so'mdan alanga. Bittani pulga beraman, iloji yo'q, tushundingizmi? Yara, bu sizgimi? Necha so'm bu? Pul sanab beraman. 7000 so'm. Alanga axı bo'lami? Savdosi bo'ldimi? Savdosi. 9,5 beraman. Savdosi bo'lmabdi, savdolaringizni bersin. Sog'lar yaxshimi, hormanglar. Saqlashim. Udollar necha so'm bu? Udalla egasi yozib beri ketdi. O'zim aytib ko'rmayapti. Ha, necha so'm ekan bu? Bolam malak ekan bu separator. Bu o'ndab turadimi? Iyasi bo'lmasa keyin netaveramiz yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hormanglar, necha etdi, yetdimi bu? Yo'qmi boshqa? Yetdimi? Assalomu alaykum. 11,5 ketdi. 11,5 ming so'mdan. Rosim chek. 11,5 ming so'mdan nima bu? Lazer. Lazer Yana ekan. davomi bor. Davomi bor ekan. Separatorda o'tgan. Nomer qaldiramizmi? Ayting. 99dan Ava. 540 38 28. Yana. Qarasim o'zim tegirmonim bor. Yana. To'g'ri tegirmondan keladi. Zerikmaslikda telefon uraveradilar yana. To'g'rimi? Yana. Buncha so'm ekan bu lazer? 11 ming so'm lazer. Savdasi necha bo'ldi hali ochildimi? 10 ming so'rab turibdi. 10 ming so'rab turibdi, yana berilmay turibdi. 66. 66. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Bo'lmasa hurmatli yurtdoshlar, shuning bilan videosi ham kelamiz, yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sog' salomat bo'linglar, hammaning ishi omon bo'linglar.